Huago tog'ida shafaq juda chiroyli bo'ladi. Mazkur manzara maymunlar qirolining bu maskan haqidagi yagona xotirasidir. Qachonlardir u samo mamlakatida olamni boshqaruvchi tizim borligi haqida eshitadi. Saltanatga qarshi kurashgan devni saroy soqchilari yo'q qilishadi. Chaqmoq devning tanasi burdi-burdi qilib yer yuzining turli qirralariga sochib tashlaydi. Uni zarralari tushgan zaminda toshlardan qoyalar vujudga kela boshlagan. Shu tariqa Huago tog'i qat roslaydi. Biroq devning tosh yuragi yo'q bo'lmaydi. Afsuski, saltanat ayg'oqchilari tosh yurak qayerdaligini aniqlashadi. Nabotot olami yo'q qilinadi. Barcha tirik mavjudotlar esa muzlatiladi. Huago tog'i ham butkul vayronaga aylantiriladi. Bunga chiday olmagan maymunlar qiroli g'oyib bo'ladi. G'azab otiga mingan qirol umrining oxirigacha abadiy yashaydiganlar saltanatini mahv etishni o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi. Biroq o'sha onda osmonni zulmat qoplaydi. Maymunlar qiroli Ukun. Huago tog'i ancha yillar avval vayron etilgan. Bizga ma'lum tizim hanuzgacha ishlab kelmoqda. Toshning yuragi g'oyib bo'ldi. Hech kim osmon ko'shki borligini inkor etmoqchi emas. Barcha diqqat qilsin. Bu ming asırlardan beri devam etip kelayotgan voqiyadir. Hozir sizni orangizdan eng kuchli va bardoshlilar saralab olinadi. Aslida bu yerga yetib kelganingizning o'zi sizni nimalarga qodir ekanligingizni isbotlaydi. Eng donolargina bunga munosib bo'la oladi. Bu yo'lda sizni ikki toifaga ajratishadi. Donolar va mehnatkashlar. Oldindan ogohlantirib qo'ymoqchiman. Sizni kutayotgan sinovlarga barchangiz ham chiday olmasligingiz tayin. Ammo omon qolganlarni katta mukofot kutadi. Saroyda o'stirilgan shaftolidan tatib ko'rishni istasangiz kerak. Adzi. Adzi. Marosim boshlanish arafasida. Nima bilan bandsan o'zi? Kech narsa, shunchaki shafaqni tomosha qilyapman. Men ketdim. Tezroq qimirla. Ilgari bunday taomni faqat ko'rganim rost. Tatib ko'rish vaqti keldi. Shaftolilar juda mazali deb eshitganman. Ha, janob Julien, shaftollarni keltirishmoqda. Sizga yoqadi degan umiddaman. Nega boshqa tomonga ketdi? Ana bu yerga chaqiringchi, tarbiyalab qo'yamiz. Senga gapiryaptilar. Shaftolini mana bu yerga qo'y. Ha? Nega jahl qilyapsan, ha? O'tir. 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 Voy, nima qilganing bu? Kechirasiz janob, atayin qilganim yo'q. Jinoyatchini qo'lga oling. Kishanlang.
Meni o'ldirmoqchi bo'ldingmi? Shunchaki shaftol olib keldim. Shaftol deganing shumi? Uni ishga qanday qadding sig'di? Olqish. Men Jun Linman. Akajon, ozgina hurmat ko'rsating. Axir ayol kishini kaltaklash yaxshi emas. Nima deding? U holda erkak kishini ursamchi. Mana. Voy. Erkak kishini kaltaklashga qanday jur'at etding? Qoyil. To'xtang, bas qiling. Yo'q, bo'l. Sen o'zim himoya qilaman. Qoyil. Voy. Shaftoladan yesam nima qildim? Unda nega avvalroq aytmadingiz? Kaltaklashni nima keragi bor? Jang qilishni istasangiz, mana men tayyorman. Hibsga oling, yaxshilab adabini bering. To'xtang. Shoshmang, hozir, hozir. Hozir. Shunday. Ma'zur tutasiz, so'nggi vaqtlarda negadir bo'ysunmay qo'yganda. Nima bu? Shogirdlar gaptalashib qopti. Xonim, xop xonangizga kirib biroz dam oling. Tianpen. Kimligimni bilasizmi? Quloq soling. Kelasi 10 ming yil davomida ismimni yodingizdan chiqarmang. Men ismim. Hali sen bir shaftolimni o'g'irlab do'stimni chorasiz qoldirgan. Shunaqa kuchliman deb o'yladingmi? Hammani kaltaklashim mumkin ekan. Sassiq maymun. Menmi? Maymunni o'zginasisan. Mana senga. Senga o'xshagan jirkanch mavjudot Xiao Bai'ni yonida turishga ham noloyiq. Sen Xiao Bai kim o'zi? Ana. Gaplarimga quloq sol. Senga qara,
Nima demoqchisan? Hali gapimni yakunlaganim yo'q. Eshityapsanmi? Ketdik, Xiaobai. Yaxshi qol. Meni ismim. Ovozingni ochar. TV. Qoch! Eng yangi kinofilmlar olami. Kech qolding. Jarohatlandingmi? Yo'q, albatta. Sen kimsan? Men jangchiman. Kunlun tog'idan keldim. Ismim Yanzian. Kimligimni bilasanmi? Quloq sol. Ismimni umringni oxirigacha
eslab qolasan. Men ismim Sun U Kun. Namuncha baqirasan? Sendan qo'rqamanmi? Qo'limdagi bilan bir ursam bormi? Bugun oq seni o'ldiraman. Chin so'zim, hozirni o'zi olasan. Nega baqirasan? Hozir. Voy! Uning ismi Sung Ukun. Biznikilardan emas. Akademiyada unga teng keladigan topilmasa kerak. Uni yo'q qilish uchun qoidani buzishga majbur bo'ldik. Tasavvur qila olmasdik. Xonim, men aybdorman. Marosimda qatnasha olmaganim uchun muammo chiqibdi. Shunchaki o'sha maymunni tartibga chaqirmoqchi edim. Janob qaytganidan so'ng undan o'zim iltimos qildim. Meni jazolang. Tian Pengga buyruq bergandim, biroq Yan Zian kutilmaganda paydo bo'lib, qoidani buzdi. Seni biroz dam olishga jo'natgandim, ammo oradan qancha vaqt o'tsa ham hali o'zgarganing yo'q. Anchadan beri ko'rishmaganimiz yodingizdami? Onajon, buni men yasaganman. Sizni himoya qiladi. O'zingizni asrang. Tian Pen, seni sira unutmayman. Qancha vaqt o'tsa ham. Yan Zhang, isming shunaqamidi? Bekor o'tiraverish joningga tegmadimi? Qudratli kuching qayerda qoldi? O'zingga bir qara. Meni yonimda qamoqda o'tiribsan. Shunday qoida mavjud. Janjal qilgan kimsa doim jazolanadi. Menga qarshi 2 kishi urushgani ham o'sha qoidada bormidi? Yutqazganingni tan ol. Yutqazdim. Unaqa emas. Yana bir marta kurashamiz. Qana kuchingni ko'rsat. Xo'sh. Nima, olishni istamaysanmi? Ha, esladim. Onang o'sha qoidalardan birini buzgani haqida gapirishgan edi. Buyuk muhabbat asirasi bo'lgani uchun zindonband qilingan ekanmi? Demak, sen o'sha zulmat qarida tug'ilganmisan? Nima deding? Qisqasi, senga rahmim keldi. Buyuk Shanshenni kutib oling. Xonimga shon-sharaflar bo'lsin. Anjian so'nggi hukm o'qilishini kut. Nima gap? Nega ketishingizni berdingiz? Mencha. Ketdik. Shunchalar qudratlimisan? Yer yuzida meni yengadigan mavjudot yo'q. O'zimga munosib raqib izlab, sizning yoningizga kelib qoldim. Qoyil. Menga sovg'ami? Tushunarli. Demak, hammaga tegishli. Ha, hammaga. Dahshat, nima bu? Tojmi? Qani, menga bering. Bering, bering, bering. To'xta. Bu senikimi? Nima bo'ldi?
maymun shunga munosib. Xonani vayron qildi. Menga ham jarohat yetkazay dedi. Shuncha muammo keltirib chiqardi. Balki boshqacha yo'l tutarmiz. Menga oltin yilfar tayoqchasini bersangiz, o'zim tarbiyalab qo'yaman. O'zing hech narsani bilmay turib, boshqalarni qanday o'rgatmoqchisan? Iltimos qilaman. Uni mag'lub qilish mumkin emasmish. Maymun. Ular Huaga tog'ini yo'q qilishdi. Seni ham mag'lub qilishga umid qilishganda. Buni taqdir izmiga yo'yishdi ular. Tosh yuragi. Seni topdim. Boshidanoq hech narsadan xabaring bo'lmagan. Qaysarlikni yengish uchun ko'p narsani anglashingga to'g'ri keladi. Shu ondan boshlab sen Sun Ukunsan. Yer yuzida yovuzlik hukm surar ekan, seni doim ta'qib qilishadi. Senga ularni yengish sirlarini o'rgataman. Qo'limdan kelgan barcha narsadan saboq beraman. Olamni o'zgartira olarmikansan, ko'ramiz. Nega haqiqat ko'zing ochilmasligini tushungandirsan. Seni dunyoni o'rganish uchun yuborgandim, ammo aytganlarimni to'g'ri bajarmading. Qalbingni onangga bo'lgan mehr tark etmagan ko'rinadi. Ammo qudratli kuchga erishib olsang, butun dunyoga hukmronlik qilishing mumkin. Barcha tuyg'ulardan xalos bo'lib, senga berilgan imkoniyatdan to'liq foydalanishing darkor. Ana shundagina men orzu qilgan kimsaga aylanasan. Uyg'ondingmi? Oydat! Qayerdaman? Nima kiyib oldim? Bunaqasi ketmaydi. Sochingni kaltalatdim. Yoqdimi? Voy. Nega? Nima uchun? Xo'sh, qalay? Nega sochimni kesding? Sen tojingga mos tushdi. Ustozimni bo'yinbog'i qani? Qaytarib ber. Juda kir bo'lib ketibdi. Yuvib qo'ydim. O'zingga bir qara. Bu ko'rinishda qayerga ham olib bora olardim. Siaobayni orastaligiga e'tibor ber. Senga qul bo'lmoqchi emasman. Meni boshqarish mumkin deb o'yladingmi? Meni bilmas ekansan. Sun u bekorga ovora bo'lma. U sehrlangan. Hatto men ham yechishni epla olmayman. Endi aytganlarini bajarasan. Mayli, seni xizmatkor sifatida qabul qilaman. Qani? Xo'sh. Xonim deb aytchi. Sehrli so'zni aytsang, rozi bo'laman. Meni kimligimni bilasanmi o'zi? Hazillashganlarni yoqtirmayman. Qo'lim qonga belangan. G'azabimdan yoshu qari, ayol va erkak qochib qoladi. Xonim, xato qildim. O'tir. Nima? O'tir. Yaqin to'ygina ekanmi? Bir jilmaychi. Mendan qo'rqadi deb o'yladingmi, qizaloq? Nimani tovushi bu? Thank you.
to'xta. Bugun seni chindan ham qahramon deb o'ylagandim. Bunchalar pastkashlikka borasan deb kutmagan edim. Nega kelding o'zi? Kelmadim, osmondan tushdim. Qaytib ket. Tushish oson, chiqishni epla olmayman. Yo'qol. Tortib oling. Meni ahmoq qilmoqchimisan? Aldab bo'psan. Ayol kishi juda ishonuvchan bo'ladi. Daf bo'l, yo'qol. Oshxonamizda sharoit juda yaxshi. Shu yerda qolishing mumkin. Unda men nega? Nima uchun chiroyli manzillarni yo'q qildingiz? Tushunmadim. Bunga rozi emasman. Xonim, bariga men aybdorman. Azinni jazolamang. Yanzian, onang zindonga tashlangan. Seni men olib keldim va tarbiyaladim. Hech qachon xato qilmasligingga juda-juda ishongandim. Menga pand berding. Akajon, kechiring. Sizga tashvish keltirdim. Men buyuk inson bo'lmoqchiman. Hammani qutqarishni orzu qilaman. Mening ham maqsadim shunday, seni doim himoya qilaman. Akajon, kechiring. Hech qisi yo'q. Uzoq safar qildingiz. Kayfiyatingiz yaxshimi? Qiziqarli narsa uchratmadim. Gulni yoqtirardingga? Senga sovg'a. Nima bu? Sayohatim davomida uchratgan eng chiroyli gullarning urug'i. Agar senga yoqsa, saroyimizni gulzorga aylantiraman. Menga yoqdi. Yo'g'imda qiynalmadingmi? Yo'q. Uni semirib ketganini qarang. Juda soz. Zirhli nunchasi kichkina bo'pti. Xiaosian, ortimdan yur. Laqabi Xiaobai. Qora-ku? Yo'q, oq. Qora dedim. Unday emas. O'zing aytchi, oqmi yo qora? Qora. Buyrug'ingizga binoan sunukuni tekshirdim. Bu yerga tasodifan kelib qolmagan. Buyuring. Dalil topmagunimcha kut. Yengilmas bo'lishni istaysanmi? Buni qanday yaxshi tomoni bor? Hech bo'lmasa taqdirimni boshqara olaman. Bu taqdir, taqdiri azal. Uni boshqarish imkonsiz. Shunday ekan bunga ko'nikishga majbursan. Qo'lingdan kelmaydi deb qo'rqaman. Hech qachon boqiy olam saltanatiga borib, uni vayron qilaman. O'sha tizimni yo'q qilaman. Biz 36 pahonadagi maslahatchilar orasida yetakchimiz. Shu sababdan ham bu maslahatchilar tomonidan chiqarilgan hukm e'tirozsiz qabul qilinadi. Mana bu darvoza ortida osmon tizimiga olib boruvchi ko'prik mavjud. U ikki olamni bir-biridan ajratib turadi. Agar qulab tushsangiz, sehrli to'siq bor kuchingizni so'rib oladi va issiz yo'q bo'lasiz. Bu boshqaruv xonasi. Uni yordamida olamdagi barcha hodisalar boshqarib boriladi. Shuning uchun ham bu joyga hamma kiritilavermaydi.
Nima qilyapsan? Hech narsa qilganim yo'q. Muammo tug'dirma. Gapinga kirmasam-chi? Sen nima qila olarding? Mana sizga ta'riflangan tizim. Uni qudratli tizim deb atasak to'g'ri bo'ladi. Ta'zimdamiz. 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 İlk o'rganadigan narsangiz osmon va yer o'rtasidagi muvozanatni saqlay olishdir. Bu Huago tog'i. Qachonlardir yovuzlik ramzi o'sha yerga yashiringandi. Uch yuz yil avval biz uni yo'q qilishga qaror qildik. Olov va muz uzoq vaqt davomida tog'ni o'sha zulmatdan tozaladi. Shu tariqa osmon va yer o'rtasida muvozanatni saqlashga erisha oldik. Yerda hayot davom etadi. Biroq yovuzlik ramzi ko'p joylarni vayroniga aylantirgani hech kimga sir emas. Balki o'sha yovuzlik timsoli hali hanuz tirikdir. Demak, yerni uning zulmidan yana bir karra tozalash vaqti keldi. Bemanilik. O'sha joy chindan ham betakror edi. Shafqatsizligi sabab u vayronaga aylandi. Nega yana gullab yashnashiga imkon bermadingiz? Bu noto'g'ri. Uni yo'q qilish emas, surgun qilish to'g'ri emasmidi? Bunday taqdirni qabul qilishdan bosh tortaman. Agar u farzandingiz bo'lganda, baribir o'ldirgan bo'larmidingiz? Taqdir hukmiga bo'ysunaman. Menga bo'lgan munosabatingizni tushungandek bo'ldim. Ukun. To'xta. Yetarli bo'lmadimi? Sen uni qizi ekansan-da. Nima qilyapsan? Bu menga tegishli. Mendan uzoqroq yur. Taxmin qilganimizdek, o'sha yovuz kuch haligacha omon qolgan ekan. U samo ko'shkini bezovta qilmasligi lozim. İmkon tug'ilishi bilan uni o'ldirasan. Menga esa yuragini keltirsang bo'lgani. Ajin. Ajin, hoy. Meni chaqirganmiding? Nega jimsan? Ha? Sabab? Bu ko'prikka beruxsat kirish man etiladi. Ruxsatnomani o'g'irlagansan. Nega kelding o'zi? Maqsading nima? Xo'sh, bas, yetar, yetar. Boqiy yashashni nima afzal tomoni bor? Chindan ham seni yenga olmaydi deb o'ylaysanmi? Thank you.
gaplashib olishimiz darkor. Ye, menga nima bo'ldi? Nega xushsiz bo'lib qoldim? Nima deganing bu? Maymun qani? Nima, ketyapsanmi? Bekorga vaqt sarflama. Hoyyan. Yaqinlashma. Ehtiyot bo'l. Ular Xuaga tog'ini vayron qilib, seni mahv etishga qaror qilishdi. Buni taqdir ismi deb atashdi. Uzoq vaqt davomida tog'ni muz qoplagan va tozalagan. Buni menga qizig'i yo'q. O'sha yergacha yetib borib qasos olaman. Kelishingdan maqsad neligini unutma. Atsin. Aman qaldik mi? Nima bo'ldi o'zi? Qayerdamiz? Bu Xuago tog'i. 300 yil avval tug'ilgan yozuv ruh sensan. Uni tosh yuragi to'fonni to'xtata oldi. Bizni mana shu yerga boshlab keldi. Omon qolishingga yo'l qo'ymayman. Agar men o'lsam, sizlarni ham olib ketaman. Xo'sh, ko'ramiz. Qani, olg'a. Bo'pti. Oh,
Bas qiling. Kuchingiz qayerga ketdi? Endi men yetakchiman. Qarshilar bormi? Hamma yoqni muzlataman. O'zim o'ylab topdim. Xo'sh. Qalay. Yetar, janjalni to'xtating. Nima bu? Jim. O'ldiring ularni. Kuchimiz yetmaydi, endi nima qilamiz? Ajzing. Sindiring. Olg'a. Menga ber. Ajzin, ajzin. Kamortga chekinsin. Yaqinlashma iblis. Biz iblis emasmiz. Yolg'on. Osmondan tushganingni ko'rdik. To'g'ri. To'g'ri. Keting. Keting. Yo'qol. Yo'q, yo'q, adashyapsiz. O'zingizni bosing. Hurmatsizlik qilishga qanday jur'at etdingiz, a? Ajzin, hoziroq kel, jarohatlanishingizni istamayman. Hozir sizga so'nggi tomoshani ko'rsataman. Mingta qo'l, ishga kirish. Bunisi soxta ekan. Qo'lga oling. Olg'a. O'ldiramiz. Meni o'ldirmoqchimisan? Rostdanmi? 300 yil umrimni sarfladim. Tushunasanmi o'zi? Hech qachon maqsadingga yetolmaysan. Qancha vaqt o'tsa ham, aslo taslim bo'lmayman. Aslo. Devlar kelishyapti, qochib qoling. Halokat. Qutqaring. Adzi. Meni tashlab ketmang. Oy! Yashirin. Ichkariga kir. Ajzin, xavotir olma. Sardor, bolam qani? Sardor. Bolangmi? Bolamni topolmayapman. Bolasini ko'rganlar bormi? Ana u. Borishni xayolingga ham keltirma. Kimdir bor. Bormang. Qo'rqma. Ayvoy. Sen hayotimga yulduz misoli porlab kirib kelgansan. O'shandan beri seni ko'rish ilinjidaman. Bir o'zing jazolanishingga yo'l qo'ymayman. Senga hamrohlik qilaman. Buni iloji yo'q. Sen saroyning sodiq soqchisisan. Shu yerda qolib o'z burchingni bajar. Yagona himoya qilmoqchi bo'lganim o'zingsan. Qoch! Menga ber. Chiqma, aks holda o'lasan. Yodingdami?
senga bergan sovg'am. Uni ehtiyot qil. Shunda bir-birimizga bog'langan bo'lamiz. Seni unutmayman. Okun. Azing, qurolim uni to'xtatishi mumkin. Hoziroq uni mo'ljalga ol. Bo'l, bo'l. Xonim, ko'prik vayron etildi va Adzin jarga qulab tushdi. To'fon sabab osmon tizimiga ziyon yetdi. Uni sozlashimiz bilan qizni topishga kirishamiz. Bundan tashqari bu ishga o'zingiz bosh-qosh bo'lasiz. Tinchlan. Hatto kuching ham qolmabdi-ku. Qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Yechib yubor. Qanaqasiga? O'zimni bog'lab tashlashdi. Uyg'ondingizmi? Ha, la'nat jodugar. Qo'y yubor. O'tir. Bu qishloqdagi so'nggi boshoq. Ular minnatdorchilik sifatida inom etishdi. Bizni juda qudratli deb o'ylashyapti. Ularni qutqarishimiz darkor. Yovuz devlar suv zaxirasini olib ketgan. Shuning uchun don o'stirish imkonsiz. Shundoq ketolmaymiz. Devlar yana bostirib keladi. Bir qarorga keldim. Ularni qutqaramiz. Qutqaramiz? Nima uchun? Ha? O'xoq. Nega? Nimasi to'g'ri? Ularni qutqarish imkonsiz, chunki siz qaror chiqarib bo'lgansiz. Agar chindan ham yordam berishni istasangiz, o'sha tizimni yo'q qiling. Shunda hamma taqdirini o'zi boshqaradi. Taqdir azaldan yozib bo'lingan, uni o'zgartirib bo'lmaydi. Bas qiling. Tentak. Yozalashni istaysanmi? Kimni aldamoqchisan? Hatto kuchimiz yo'q. Quroling foyda bermaydi. Yo'ldan qoching. Qayerga ketyapsan? Yo'ldan qoch. Qoch dedim. Nega tikilib qolding? Taqdirni inkor etib bo'lmaydi. Azin. 300 yil avval bu yerda Huago tog'i qad rostlagan. Atrofga nazar sol. Qo'limizda nima ham kelardi? Onaning aytishicha bu yerda umid so'ngan, biroq men o'sha ilinchni ko'rdim. Boshqalar ham buni ko'rganiga ishonaman. Akajon, agar istasam, men uchun atrofni gulzorga aylantiraman degandingiz. O'sha gullar mana shu zaminda o'sishini istayman.
Uyg'ondingiz mi? Ayve. Nihoyat seni topdim. Kechirasiz. Sizni ranjitmoqchi emasdim. Qishlog'imizni asrab qoldingiz, ammo hozir biz qashshoqmiz. Bu suv so'nggi tomchi edi. Men mana yarog'asligingiz. Uni sozlab qo'ydim. Qarshi emasmisiz? Bu tosh. Uni bolaligimdan beri taqib yuraman. Sizga bera olmayman. Kechiring. Ozgina bo'lsa ham suv bordir. Afsuski yo'q. Bir tomchi ham yo'q. Qaytgandim-a. Qayerda yurganding? Seni hamma yerdan izladim, ammo topa olmadim. Adashtirmang. Uni urmang, xonim. Fanshu emasmi? O'g'lim. Bekor gap. Fanshu o'lgan. Bu Huago tog'i, to'g'rimi? Ishonchim komil. Meni yonimda bu so'zni qaytib gapirma. Hatto Shafaqni tomosha qilib bo'lmasa ekan. Tarona.tv eng yangi kinofilmlar olami. Demak, Boqiy saroydagilar uni olib qo'yibdi-da. Balki birga jang qilarmiz. Sen uchun kurashaman. Quloq soling, yaqinroq keling. Qani bo'la qoling. Shu yerda qolib, sizni devlardan qutqarishga qaror qildik. Qoyil! Tasanna! Qutireja tuzdik. Odatda o'qishloqdagi suv zaxiralarini quritdi, to'g'rimi? Zaxira qolmagach, odamlar tanasidagi suyuqlikni so'rib olishga intiladi. Undan qanday qutulish mumkin? To'g'ri ayting. Hozir aytaman. Mana, qarang. Hozir, hozir. Jim bo'ling. Qaytib kelishini kutib, vaqtni behudaga sarflay olmaymiz. Uni topib, tutib kelamiz. Qanday qilib? Eng yaxshi himoya hujumga o'tishdir. Biz devni albatta tutamiz. Safsata, mutlaqo boshqacha taklifim bor. Yagona yo'li uni chalg'itib qopqonga tushirish. Qurshab olib, hujumga o'tamiz. Rejangni menikidan qanday farqi bor? Menda reja bor, senda esa yo'q. Bu gapni qayerdan olding-a? Qani aytchi? Baribir tushunmaysan. Urinib ko'r. Nega senga aytishim kerak? Bo'ldi, unut. Yo'q, aytaman. Eshitmoqchi emasman. Baribir aytaman. Yetar, bo'ldi, qiling. O'sha devni mahv etish juda murakkab. Shuning uchun doim o'zidan zaiflarga hujum qiladi. Men uchun qadrli bo'lgan narsani olib qo'ydi. Uni qaytarmoqchiman. Bir o'zim ham udalashim mumkin. Biz sizga ishonamiz. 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 O'sha dev osmonda yashaydi. Demak, uni pastga olib tushish uchun shafaq hosil qilamiz. Qurshab olib, keyin qo'lga tushiramiz. Tushunarlimi? Mayli ku-ya, lekin shafaqni yuziga keltirishning imkoni bormikin? Albatta. O'ylab ko'rdim, buni qiyin tomoni yo'q. Mana bu matodan shafaq hosil qilishda foydalanamiz, a? Olg'a! Yaxshi. Buni uddaladik ham deylik. Keyin nima qilamiz? Quroling yordamida devni yengamiz. Faqat u juda katta bo'lsin. Yirikroq qurol yasay olasanmi? Menga ulkan va uzoq masofaga otadigan arbalet kerak, lekin og'ir bo'lmasin. Shunaqangi katta bo'lsin-ki, katta. Xo'pmi? Buni shu yerda qoldiraman. O'lchab ko'ramiz. Buni kiymayman. Mana qara, kattaginami? Ko'rinishi yomon emas, to'g'rimi? Ha? Yo'q, kichikroq ekan. O'g'irmi, ey? Kattasi kerak, kattasi. To'r yordamida devni tuta olarmi kimmiz? Mana shunday. Ma'zur tutasiz. Hujumga o'tamiz! Devni tutamiz!
hücum yo'tamiz. Devni tutamiz. Ukun, mana qara. Qara, endi katta bo'ldimi? Juda yengil chiqdi. Marhamat. Nima deysan, bo'ladimi? Hammamiz yakdillikda kurashamiz. Yomg'ir chaqiramiz. Devlarni mahv etamiz. Agar mana shu quroldan otsak, uni muzlatib qo'yish mumkin bo'ladi. Qoyil. Ehtiyot bo'ling. Endi hamma yerni mato bilan o'raymiz. Shu joydan. Menimcha bu yerdan kelsa kerak. Rostdanmi? Ha. Yo'q, yo'q. Mana bu yerdan. Ha. Rostdanmi? Mayli. Menga qara, bu yoqqa kel. Qani tezroq. Kela qolsang-chi. Senga ovqat keltirdim. Qishloqdoshlarim seni o'ldi deb aytishdi. Ularga ishonmagandim. Bu mazali kartoshka. Yeysanmi? Qani uyalma. O'g'lim. Bola jonim. Bolam. Kiraver. Ko'zingni ochma. Bir. Ikki. Uch. Juda chiroyli. Bu yerdan osmondagi yulduzlar ko'rinmaydi. Endi ularni istagan vaqtingda tomosha qilishing mumkin. Agar xohlasang, butun saltanatni gullarga burkayman. Menga yoqdi. Olg'a! Ko'taramiz! Ko'taramiz! 1 2 3 U kelyapti. Dev kelyapti. Atrofni zulmat qopladi. Shafaqni yoriting. Qulab tushdi. Devlar hujumga otdi. Ortimdan. Bo'la qoling. Tez, tez. Bolalarni panaga olib boraman. Qani yuring ortimdan. Ketdik. Hozir oltin gugurt olib kelaman. Sun Ukun, bardan bo'l.
yordam beraman. Qani bu yoqqa keling. Torting. Yanımga keling, ko'taramiz. Bir, ikki, uch. Tezroq qimirlang. Menga ber, bo'la qoling. Ularni mo'ljalga olamiz, tezroq. Shafaqni yoqish kerak. Buni o'zimiz yeplaymiz. Ana u. Hali juda balandda. Yuqoriga ko'tara olamizmi? Akajon. Olg'a. Qani tezroq. Qopqonga tushdi. Tutdikmi? Qoyil, devni ushladik. Yomg'ir. Yomg'ir yog'di. Yomg'ir, yomg'ir. Qoyil. Aslida bu meni aybim. Baxtsiz tasodif bu. To'fon bartaraf etildi. Saltanat tizimi buzilgani yo'q. Osmon va yer o'rtasidagi muvozanat ishlamoqda. Bu safar birdamlikda harakat qildik va yomg'ir yog'di. Har birimiz ularning ismini eslab qolishimiz shart. Yaxshi. Mayli, ha. Qara. Menda ham bor. Birlashtirsak yaxlit bo'ladi. Aslida mana shunday butun bo'lgan. Esladingmi? Menga sovg'a qilganding. U yonimizda tursa, seni hech qachon unutmayman degandim. Yodingdami? Kechiring. Oradan ko'p vaqt o'tsa, baribir unutilar ekanda. O'tmishni eslash shunchalar muhimmi? Oxirgi bir necha kunda birga ekanligimiz
hayotimdagi eng baxtli onlar edi. O'zingiz taqib qo'ying. Qani? Kela qol, o'tir o'g'lim. Bu safar nima keltirdingiz? O'zing yoqtirgan mazali kartoshka. Juda shirin. O'g'lim emasligini bilaman. Fenshu hech qachon qaytmaydi. Saltanatingga borganingda unga yetkazib qo'y. Mendan hech ham xavotir olmasin. Uni juda yaxshi ko'raman. Mayli, ma. Yetkazib qo'yasan. Aslida o'g'lingizga havasim keldi. Shu yillar davomida biror marta ham onamni ko'rmadim. Hozir nima qilayotganliklarini bilishni istardim. Balki onam bilan qachonlardir uchrashib qolarmiz. Xavotir olmang. Fenshu sizni kuzatib turadi. Mayli bolam. Uni qanday mag'lub etdik o'zi? Umuman Shafaqqa o'xshamaydi-ku. Menga yoqdi. Oltin tojning kuchi ketganidan xabaring bormi? Unda nega haligacha taqib yuribsan? Shunchaki o'rganib qoldim. Nima bu? Maymun. Itga o'xshaydi-yu. Shuni ham epla olmadingmi? Uni ko'rinishi boshqacha bo'ladi. Ber. Qolsammikin? Bu yer ilgarigidek bo'lmasa ham meni qadrdon tog'im ekanligini his qila boshladim. Do'stlarim nega meni bunchalar yaxshi ko'rishini aytib beraymi? Chunki qurolni men yasadim. Uni Julinning mingta qo'li deb nomlayman. Agar bir chaqadan bersangiz, sizga ham ko'rsataman. Menga ishonasanmi? Sendan kamroq haq olaman. Ha? Mayli, bepul ko'rsataman. Qoch.
Oshna, balki kerakmasdir. Tianpen. Bunga e'tibor berish shart emas. Agar biror narsa kerak bo'lsa, kelib olavering. Qochamiz. Tezroq. Olib ketamiz. Bo'la qolinglar. Qayerga qochamiz? Saltanat jangchilari keldi. Hoziroq ketmasak, boshqalar singari halok bo'lamiz. Shuning uchun ortimdan yur. Qani ketdik. Odamlarga nima bo'ladi? Ichkarida qoling va tashqariga chiqmang. Imkon qadar uzoqqa qoching. Devlarni mag'lub etdik. Nimadan qo'rqamiz? Kurashamiz. Ha, kurashamiz. Jangga. Qur'onimga hali ham ishonasanmi? Ha? Akajon. Nega unday bo'ldi? Bola tirikmi? Bola tirikmi? Bola. Uning ahvoli yaxshi. Yaxshi. Yasagan qurolim chindan ham ajoyibmi? Bu aniq. Kozinoch. Kozinoch, olma.
qadirdonim. Ayuve. Ayuve. Odamlarni qutqaring. Men uchun yasagan yulduzlarni ham. Yoningda qolishni istayman. Uni sevib qolishingga yo'l qo'ymayman. Biz og'riq va tuyg'ularni unutganmiz. Hayotni boricha qabul qilamiz. Bu yerga tushgan kuningiz o'sha eski ibodatxonada xaloq bo'lishlari kerak edi. Ularga behuda umid bag'ishlagansiz. O'lim va azobdan boshqa hech narsa hadya eta olmadingiz. Hammasiga nuqta qo'yish uchun keldik. Nimalar bilan band ekanligingizni bilmaydi deb o'ylaganmidinglar? Hech narsani o'zgartira olmasligingizni tushunish uchun barchasini his qilishga va sinab ko'rishga izin berdim. Thank you.
Adzin. Biz xato qildik. Saltanatdagilarning iznisiz urug'lar hech qachon gulga aylanmaydi. Qishloqqa tushganimizda oddiy odamlarga aylandik. U yovuz emasdi. Sen ham boqiy mamlakat malikasi emasding. Hozir yana saroyimizga qaytdik. O'z qoidalarimizga ko'ra yashashga majburmiz. U zulmat qariga zindon band etildi. Tinimsiz azoblarni his qilmoqda. Ammo o'lmaydi. U seni kutmoqda. Bor, u bilan gaplash. Taslim bo'lishga ko'ndir. Keldingmi? Kelishingga ishongandim. Shuni aytish uchun o'lmaganmiding? Aytmoqchi bo'lganim. Huago tog'i menga yoqadi. Sunukun. Seni bu holda ko'rib qanchalar ojizligingni angladim. Sendan nafratlanaman. Ko'rgani ko'zim yo'q. Tamam. Hammasi barbod bo'ldi. Huago tog'i vayronaga aylandi. Osmonni zulmat qoplab, shafaq ko'rinmay qoldi. Bo'lishi mumkin. Haqsan. Ruhing orom olsin. Sen uchun intiqom olaman. Meni kut. Tez orada yoningga boraman. Saltanatimiz tarixida hali hech kim uni tosh yuragini qo'lga kiritmagandi. Buni uddalading. Yantian. Bu sinov komillikka erishishda bir qadam bo'ldi. Endi haqiqiy ko'zing ochilishida ko'maklashaman.
Shuncha mashaqqatlardan so'ng yana o'z vataningga qaytding. Huago tog'i uchun qasos olding. Saltanatga qarshi kurashding. Buni uddaladingmi? Huago tog'i endi yo'q. Tosh yurak ham yo'qoldi. Hammasi tugadi. Men mag'lub bo'ldim. Agar kuchsizligingni his etsang, qayta uyg'onasan. Nahotki boshqa chorasi bo'lmasa, taqdirga tan berasanmi? Yoxud qalb amriga bo'ysunasanmi? Tosh yurak qanchalar kuchli ekani ahamiyatsiz. Bu oddiy tosh. Undan vayronkor qurol sifatida foydalanish mumkin emas. Kerakli qurolni hali ham topganing yo'qmi? Ortga nazar sol va fikr qil. Yo'lingda uchragan qardoshlaringni unutma. Qo'yib yuborishni istamayotganlarni ham. Endi saltanat ahli ko'rmagan kuch va qudratga egasan. Menga samo saltanati tomon boradigan yo'lni ko'rsat. Malikamiz bu yerda osudalikni ta'minlashni menga topshirgan. Shovqin solishga kim jur'at etdi? Qayerdasan? Ugh.
kimsan? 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 Kimsan o'zi? Keyingi 10 ming yil davomida ismimni unutmaysiz. Men ismim Büyük Donishmand. Sun. U Kun. Nega hammangiz bir xilsiz? Boshqa tomondan niqoblanganlar bu yerdan omon chiqa olmasligi aniq. Shunday ekan, boshlang. Nihoyat tushunibsan-da. Ular xaloq bo'ldi. Buni taqdir deb ataysizmi? Unga bo'ysunish shartmi? Taqdirni faqat siz boshqara olasizmi? Qo'lingiz begunohlarning qoniga belangan. Ammo azaliy orzuingiz Sunukunning tosh yuragi edi. Uni yordamida qudratingizni oshirib, saltanatda uzoq vaqt qolishga erishmoqchi bo'lgansiz. Endi Yanzianni ham o'zingizga sherik qilmoqchimisiz? Bunga aslo yo'l qo'ymayman. Keldingmi? Qo'yib yubor. Senga nima dedim? Nega doim menga qarshi borasan? Istasang, seni ham ayamasligimni aytgandim-a?
Hech narsani o'zgartira olmasligingni bilasan. Unda nega men bilan kurashmoqchisan? Sizga o'xshamaganman. Butun umr yolg'iz yashashga rozi emasman. TV eng yangi kinofilmlar olami. Nega kuchukka o'xshab qolding? Aslida asl qiyofam shu. Xunukmanmi? Nega endi? Yoqimtoysan. Menga yoqasan. Kelajakda senga xizmatkor bo'laman. Kelajakda sen ozod bo'lasan. Biror narsani bajarishga hech kim majbur qila olmaydi. Qalb amringa bo'ysunasan. Huago tog'ida shafaq tomosha qilgani olib boraman. Bu nimani tovushi? Samo saltanatidagilar shafaqni to'sib qo'ydimi? Balki uni qaytarib olish vaqti kelgandir. Bu to'g. Qadirdon uyim. O'tmishni eslash shunchalar muhimmi? Siz bilan o'tgan so'nggi kunlarim eng baxtli onlarim edi.当时我
Yan Zian büyük kudretke ege boldı. Endi onu yengib bo'lmaydi. U barcha orzu va hissiyotlarini yo'q qildi. Osmon va yerni ko'radi xolos. Sen esa bu kabi qudratli kuchga qarshi tura olmaysan. Saltanat meni yo'q qilmoqchiman. Ularga qarshi kurashishga kuchim yetadi. Mag'lub bo'lgan yaqinlarim uchun intiqom olaman. Belki endi tushungandirsan. Hozir chinakam qudratliga aylanding. Nega taslim bo'lmayapsan? Taqdirga qarshi borish imkonsiz. Yolg'onni bas qiling. Bu sizning taqdiringiz. Meniki emas. Abadiy saltanat baribir g'olib bo'ladi. Biz hech qachon mag'lub bo'lmaymiz. Saltanatni boshqarish meni vazifam. Siz hissiyotga berilib, saltanatga xiyonat qildingiz. Samo saltanati g'azabini ko'rganman. Biroq sen meni nimaga qodirligimni bilarmikinsan?
Sunukun. Hatto samo saltanati tizimini yo'q qilsang ham, hech narsani o'zgartira olmaysan. Men keldim. Kurashdim. Oqibatini o'ylaganim yo'q. Bugun omon qolding. Ammo endi men azaliy dushmaningman. Sen esa yovuz kuchsan. Doim seni yo'q qilish payida bo'laman. Kelasi uchrashuvgacha ko'p kuttirma. Boqiy saltanat xususida quyidagi bitiklar keltirilgan. Malika va yovuz kuch o'rtasida ayovsiz kurash bo'lib o'tdi. Ularning ikkisi ham g'olib bo'la olmadi. Yan Zhan yovuzlikdan qutulishga muvaffaq bo'ldi. U Samo mamlakatining birinchi generali unvoniga ega bo'ldi. U saltanat xavfsizligi uchun javobgar edi. Maymunlar qiroli Huago tog'iga qaytib keladi. Bu yerdan qizg'ish shafaqni kuzatishni orzu qiladi. U taqdirni o'zgartirmoqchi bo'lganlarni jamlaydi. Ulardan askarlar tuzib, Samo saltanatiga qarshi kurashga chog'linadi. Aslida kim o'zi? Bu menman. Men Sun U Kun. Samo saltanatidagilar meni yerimga ko'z olaytirishini istamayman. Endi yerda o'z xohishim bo'yicha yashash tarafdoriman. Barcha tirik mavjudotlar meni to'g'ri tushunishini istayman. Maymunlar qiroli Okun. Film kinoteatr telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.